Assalomu alaykum akalar, mana Xudo xolasa Aftachi Silos bozoridamiz. Bu yog'i mana ayrondan kirish, Fayzobod o'ng qo'lga burilib kirganda prezga yetmasdan bozorimiz akalar. Mana qopli, naval holatda siloslarimiz bor. Bemalol kelib, mana bu yerda xarid qilishingiz mumkin. Shopir akalarning o'zlari turgan akalar. Aloqaga chiqaringlar, Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz. Mana shopir akalarimiz turibdi, mana naval holatdami, qoplimi, qopsizmi, hammasidan bor akalar. Donli, donsiz siloslarimiz ham bor akalar. Mijozlar telefon qilaverasizlar, Xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Demak, oldingida Sharxonlarga borib, uzoq yo'llardan xarid qilish shartmi? Sharxon bozor shopirlari shu yerda, shunaqami? Mana Aftachi aka ko'rsatib qo'ying, bu yoq qadim O'zbekistondan kelish, bu yoq aka Ayrondan kirganda prezga yetmasdan turibdi akalar. Mana shu yerda silos qopligi ham bor, qopsizi ham bor, hamma yo'g'idan bor. Dastlabkilar 5 plyatni. Ha, kimga 5 ta, kimga nechta bo'lib ketdi silos, kelaveringlar akalar mana.